Har vujud poklanar bugun subhidam. Allohga yaqinmiz yana bir qadam. Chiroyli oyatlar o'qib dam-badam, Yaratgan yo'lida ataymiz jonliq. Xush kelsin Robbimga bizning qurbonliq. Musulmon bayrami hayitdir asli. Yaqinlar diydorga to'ymoqlik vasli. O'tganlar yodiga jon atab nasli, qo'y tuya olishib bag'ishlab jonliq, Rabbisin yo'lida atar qurbonliq. Hayitlik tuhfasin elga ulashib, bemor u xastadan holin so'rashib, bir dinda musulmon bo'lib birlashib, sajdaga bosh qo'yib so'rashib sog'liq, ezgulik yo'lida atar qurbonliq. Bandalar ushbu kun Alloh yo'lida, el uchun duoda Qur'on qo'lida, duolar o'qishib yurak qo'rida, hayitlik ulashib atasa jonliq, 70 push nasliga savob qurbonliq.